Assalomu alaykum, Biyagomiz vodiyda YouTube kanalimiz obunachilari, hammaga xayrli kun. Mana bugungi videomizda mana Samarqand viloyatiga yetib keldik. Rastada turib Zafar akamiz qiziqib zayib ketishdilar, mana joylarda joy tayinlashibdi uylarida. Mana hozir yetkazib keldik. Nima degan joy aka bu? Taroqli. Taroqli mahallasi. Ha, Samarqand viloyati Urgut tumani. Urgut tumanining Taroqli mahallasiga mana yetkazib keldi. To'xtadi mana cho'lchilarimizning zichligi mana. Aziz obunachilar. Hammasi izlashib olishibdi. Chiqib go'l. Kirgan bo'lsa. Mana yana to'rt kvadratdan keldik, uni tashab keldik. Buncha kam bor ekan, hozir bu tayyorlashyapti kamini. Qaytishda qo'yib berib ketamiz. Bu Jonboy tumani deydi. Zabonachi mana ishlarimiz ketyapti. Qiziqayotganlar bo'lsa ekrandagi nomerlarga chiqib, xotirjam aloqaga chiqishlari mumkin. Like bosib obuna bo'lishni unutmang. Biz bilan bo'ling, Biyagomiz haqidagi eng yangi ma'lumotlar bizda chiqadi.